Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Yana bugun sizlar bilan men Shavkat Xoldorov. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim, sizlar bilan oldingi ulashgan ma'lumotlarimizda fermer dehqon uchun zarur bo'ladigan tuproqni laboratoriya qilish uchun zarur bo'lgan parametrlar va tuproqni laboratoriya qidirish uchun qayerlardan yer maydonimizdan olish kerak va qanday tartibda qancha miqdorda olish kerak degan savollarimiz bor edi fermerlarimizda. Ushbu savollarga javob berishga harakat qildim. Bugungi beradigan ma'lumotim sizlarga bizda tuproq bor, ya'ni maydondan tuproqni oldik, 200 gram tuproqni oldik. Va biz uni qayerlarda laboratoriyalar bor va kimga berishimiz kerak endi tahlil uchun, laboratoriya qidirish uchun degan savolga javob berishga harakat qilaman. O'zim tuproqshunos bo'lganligim uchun shu sohada qariyb 6 yildan beri ishlayapman va O'zbekistonda qayerda qanday laboratoriyalar borligi haqida ozmi ko'pmi ma'lumotga egaman. Endi qisqacha ma'lumot berib o'taman. Sizda tuproqingiz bor va qayerlarda laboratoriyalarga berishingiz mumkin. Agar siz Farg'ona vodiysida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, Farg'ona vodiysida Namangan viloyatida Ifoda kompaniyasining laboratoriyasi mavjud To'raqo'rg'on tumanida. Undan tashqari Andijon viloyatida O'zdaver loyiha Andijon filialini tuproq laboratoriyasi bor. Ular ham tahlil qilish imkoniyatiga ega. Agar siz Voha taraflarda istiqomat qilib, o'sha yerda dehqonchilik bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, Samarqand viloyatida Samarqand shahriga kirib borishda o'ng qo'lingizda keladi bog'bon degan katta bir majmua qurildi. O'sha shuning ichida ham tuproq laboratoriyasi bor ekan. Borib ko'zim bilan ko'rmadim, lekin ma'lumot oldim. Bundan tashqari Qiziltepadagi klasterlar o'zlari ham laboratoriya tashkil qilishibdi o'zlari uchun va ular o'sha yerdagi fermerlar uchun ham xizmat ko'rsatishmoqda ekan hozirgi kunda. Buxoro viloyatida O'zdaver loyiha Buxoro filialining tuproq laboratoriyasi mavjud. Qoraqalpog'iston va Xorazm viloyatlarida aynan tuproq laboratoriyalari bor yoki yo'qligi haqida ma'lumotga ega emasman. Lekin ko'pchiligimiz bilamiz, agrokimyoviy stansiyalarda, o'sha viloyatlarda laboratoriyalar mavjud. Ularda moddiy texnika baza mutaxassislarini ta'minlanganligi to'g'risida to'liq ma'lumotim yo'q, lekin ular ham tuproqlarni laboratoriya qila oladilar. Endi sizga tuproqshunos sifatida tavsiyam, katta tavsiyam, agar tuproqingiz laboratoriya qildirmoqchi bo'lsangiz, Toshkent shahrida joylashgan tuproq tarkibi repozitoriyasi sifati tahlil markazi davlat mutolaa korxonasi bor. Qisqacha qilib aytganda tuproq sifati tahlil. Ushbu tashkilotni laboratoriyasi hozir siz video lavhada ko'rib turganingizdek eng so'nggi jihozlar bilan, ya'ni uskunalar bilan jihozlangan. U yerda 100 dan ortiq malakali mutaxassis ishlaydi. Siz hech ham qayg'urmang. Siz agar viloyatlarda bo'lsangiz, sizning yer maydoningiz viloyatlarda bo'ladigan bo'lsa, 60 ga yaqin mutaxassislar O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatlarga borib, tuproqlarni olib, markazga olib, laboratoriya tahlilidan o'tkazib, sizga yuborish imkoniyati mavjud. Ushbu laboratoriya haqida men to'liq ma'lumot bera olaman, ishonch bilan bera olaman, chunki shu laboratoriyada, ya'ni shu tashkilotda o'zim ishlayman. Va bu laboratoriyadan chiqayotgan ma'lumotlarning sifatiga, ularda ishlayotgan xodimlarning tajribasiga va boshqa bilimlariga ishonaman, chunki ular hammalari o'zimni hamkasblarim va bu bo'yicha respublikada yetakchi tashkilot hisoblanadi. Milliy va xalqaro miqyosda akkreditatsiya sertifikatiga ega. Aynan agar eksportyorlar bizni ko'rib turgan bo'lsa ushbu videoda, siz eksport qilmoqchi bo'lgan mahsulotingizni akkreditatsiya sertifikatiga ega mavjud bo'lgan laboratoriyadan tuproqni tahlil qildirmoqchi bo'lsangiz, aynan bizga murojaat qilishingiz mumkin va siz o'sha akkreditatsiya sertifikatiga ega bo'lgan laboratoriyadan tahlillarni o'tkazib, juda ko'plab davlatlarda muhokamalarga sabab bo'ladigan muammolarni oldini olishingiz mumkin bo'ladi. Akkreditatsiya o'zi nima degani? Akkreditatsiya bu laboratoriya o'sha tuproqni tekshirishga muvofiqlikka loyiq, yani standartlarga to'liq javob beradi. U yerdagi texnikalar sos holatda, mutaxassislar malakali, tajribasini oshirgan va ishlatilayotgan metodlar zamon talabiga javob beradi degan bir hujjat. Bu akkreditatsiyamiz xalqarosi
biz tahlil qilgan, ya'ni tuproq sifat tahlil duk laboratoriyasi tahlil qilgan laboratoriya ma'lumotlari dunyoning 160 ta ortiq davlatida tan olinadi. Sizlarni hamkorlikka chorlaymiz va bundan tashqari bu video ma'lumotimiz neytral, ya'ni ushbu tashkilotda ishlaganligim uchun tashkilotni laboratoriya xizmatidan taklif qilish emas, sifatli va o'zim ishonganligim sababli, o'zim ko'zim bilan ko'rib, o'zim shu yerda juda ko'plab fermerlarni ishlar olib borganligim sababli sizga o'zimizni tashkilot laboratoriyasini taklif qilyapman. Lekin boya aytib o'tganimdek, Namangan viloyatida, Andijon viloyatida, Samarqand viloyatida, Buxoro viloyatida va bundan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasining ham Nukus Davlat Agrar Universitetida siz laboratoriya tahlillarini o'tkazishingiz mumkin. Mana yaqinda Milliy Universitetda ham laboratoriyalar bor, ularda ham tahlillarni o'tkazishingiz mumkin. Lekin hozirgi kunda juda ham katta salohiyatga ega bo'lgan laboratoriyalardan yetakchilardan biri bu tuproq sifat tahlil duk laboratoriyasi va bundan tashqari tuproqshunoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot instituti mutaxassislari ham juda ham kuchli olimlar mavjud. Ular ham tuproq tahlillarini amalga oshirishlari mumkin. Tanlov o'z qo'lingizda, sifatli va albatta tezkor va tajribali mutaxassislarning xizmatlaridan foydalanish va ularni tanlash albatta o'zingizni tanlovingizga qo'yamiz. Keyingi video ma'lumotlarimizda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Rahmat.